Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun gaz pechida kartoshkali pirojki tayyorlaymiz. Mana birinchi navbatda biz 2 stakan unni elakchadan o'tkazib olamiz. Albatta elakchadan unni o'tkazib oling. Shunda xamirimiz yaxshiroq ko'tariladi. Endi unimiz ustiga 0.5 litr qo'yamiz. Bir osh qoshiq shakar solinadi. Bir osh qoshiqda durush solib, bu massani yaxshilab aralashtiramiz. Albatta sutimiz ilitilgan holda bo'lishi kerak. Qumoqlari yo'qolguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana aralashmamiz, suyuq xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni ustini yopib, issiq joyiga birpas olib qo'yamiz. Bu suyuq xamirimiz biroz ko'tarilishi kerak bo'ladi. Endi alohida idishga 2 ta tuxum chaqamiz. Bir choy qoshiq tuz solamiz. Yuz gram sariyog' solinadi. Va bu masalliqlarimiz ustiga yana 2 stakan unni elab solamiz. Unimizni elab oldik. Endi bu masalliqlarni aralashtirmasdan mana shu holatda biroz olib qo'yamiz. Mana drujali xamirimiz ko'p chiqib chiqdi. Endi bu suyuq xamirimizni mana bu katta tog'oramizga quyamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Birinchi albatta qoshiqda aralashtirib olib, keyin esa qo'limizdan xamirimizni qo'limizda mushlaymiz. Ko'rib turganlaringdek, xamirimiz biroz suyuqroq. Endi oz-ozdan yana undan qo'shamiz. Birdaniga uni solmanglar. Oz-ozdan solib, yana xamirimizni aralashtiramiz. Thank you.
hali ham biraz yumshoqroq bo'lgani uchun ozroq undan qo'shaman. Taxminan yana 1 stakan un qo'shildi. Hammamiz yumshoq qilib bo'lish kerak. Tog'oramizga yopishmaguncha xamirimizni yaxshilab aralashtiramiz, mushlaymiz. Mana xamirimiz to'g'riga yopishyapti. Yaxshilab pishirib oldik mana. Ko'rib turganlaringizdek yumshoqqina xamir bo'ldi. Xamirimiz ustini yana sellofan paket bilan o'rab bu xamirimizni 1 soatga issiq joyga olib qo'yamiz. Xamirimiz ko'p chiqishi kerak. Xamirimiz ko'pchib chiqquncha nachinkasini tayyorlaymiz. Mana kartoshkalarni suvda qaynatib oldim. Endi buni yaxshilab ezamiz. Endi bu kartoshkamiz ichiga bitta piyozni to'g'rab, qovurib olib, keyin esa bu kartoshkamiz ichiga solamiz. Qizigan tovaga ozgina yog' qo'yamiz. Piyozimizni tilla rangga kirguncha qovurib oldik. Endi buni kartoshka ichiga solamiz. Tabga ko'ra tuz. Murchdan sepib yaxshilab aralashtiramiz. Mana nachinkamiz ham tayyor bo'ldi. Mana xamirimiz ko'p chiqdi. Sizlarga hali 1 soatga qo'yamiz degandim, lekin yarim soatda ham xamirimiz ko'p chiqdi. Mana endi bu xamirni zuvalachalarga bo'lamiz. Yong'oqdan ko'ra kattaroq zuvalachalarga bo'lib chiqamiz. Endi bu zuvalalarni yana 5 minutga mana shu holatda qoldiramiz. Biroz ko'tarilib olish kerak.
Şimdi pirinçlerimizi tükeyemiz. Kattık basmasından sekin cüvada yoyuyorlarımız. İçige kartuşkamızı solamız ve ikili tomonunu birleştirip koyalımız. Yaşla bir yapıştırayla bu mesela pişişçi reyonu da açılıp geçişi mümkün. Şimdi görünüşte buladı bu pirinçlerimiz. Tahminen bana bunda kalınlıkta bulardı. Bana pirinçlerimi bana gaz patnisiga terib oldim. Terganim qog'ozim qolmagan ekan. Shuning uchun listimizni yog'lab, mana orasini ochib, yaqin qo'ymasdan bir-biriga orasini ochib terib chiqdim, chunki pishish jarayonida yopishib qolishi mumkin. Endi yana shu holatda yana 10 minut qoldiramiz bu pirinçlarimiz. Pirinçlarimiz yana biroz ko'tarildi, endi buni ustiga tuxum surkaymiz. Ustiga kunjutni sepib olamiz. Derecede bu pirinçni tahminen 15-20 minut pişiririz. Pirinçlerimiz pişti. Arkaları ham. Hamanı ham uyda doyum go'sh bo'lar mıydı? Oddiy kartoshkadan ham mana shunday mazali yumshoqqina pirinçki tayyorlasa bo'ladi. Mana ichlari ham pishdi. Mana ko'rib turganlaringdek yumshoqqina chiqdi. Albatta erinmasdan sizlar ham tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Hammalaringa yoqimli ishtaha. Xayr.